Ana bizlar komandamiz bilan Palma de Mallorca'dan Parijga yo'l oldik. Komanda bilan Parijga yo'l oldik. Xudiga bilan Oysarani 13 yilligini nishonlagan. Chunki 12 yarim birda kirdilar. Komanda bilan borishmadi. Parij restoranida mehmon qilishar ekan. Дилбар спикинг. Сапам я посла. Ассаламу алейкум. Toshkentga kelib, hammangizga nasibsan. Shunaqa davlatlarni kezish kampaniyamizning orqasidan 5-6 davlatlarni ko'ryapmiz. Ay, mani nichkamga ham rostroq yo'q. Assalomu alaykum hammangizlarga. Hammangizga zotay konferensiyaga kelib, bir emas, 2-3 shaharlarni ko'rdik. Biz Madrid bordik, Barselonaga bordik, mana bu Parijga ketganmiz. Rahmat hammangizga omad. Bula oxirga o'lganda nima shunaqa? Ey, mashina olganlar, olmayman. Gapirish ketim ojiz. Bilim ojiz. Mening emotsiyalarim juda kuchli, chunki bugun avvalo xursand bo'lganim komanda bilan birgalikda davlatoy konferensiyaga 18 odam bilan keldik. 10 million pul berish kerak, bilim shuncha ojizsiz. O'zbekistonda 25 ta uchastik bo'lgan bo'lsak, shundan 18 tasi komandamiz. Juda ham baxtliman, juda ham xursandman. Eng yaxshi tarafi mana hozir komanda bilan birgalikda har xil nima deydi pozitsiyalarga tushib har qanaqa emotsiyalarni olib Parijga yo'l oldik. Konechna o'rtada nima gaplar bo'ldi buni hamma o'zligi bilishadi. Parij esa tek kulib kulib xudo xohlasaoturibdiganmiz. Mana yana bitta hozir ko'pchilik bilmaydiganlarga e'lon qilmoqchiman. Bugun bizani 13 yilligimiz. Turmush o'rtog'im Faxriddin Shuhrat bilan 13 yil bir-birimizga sabr toqat qilib, hayotda qiyinchiligi yo'q, yaxshi yomoni yo'q, pastli balandlarni birgalikda kechirib, mana shunaqangi kuchli komandaga ega bo'ldik. Mana faxrim, baxtim, boringizga shukur. Biz sizlar bilan har doim faxrlanganmiz. Bundan keyin ham faxrlanib yuramiz. Shunaqa kunimizni 13 yilligimizni Parijda nishonlashga sazovor bo'ldik. Yana bitta go'rka, go'rka restoran. Restoran Pekin. Yana bitta narsa, men fransuz tilini o'qituvchiman. Parijga bu mening ikkinchi sayohatim. Birinchi sayohatim Parij bo'lgan. Haqiqatan Parijni shunchalik yaxshi ko'raman, xohlayman. Tayyorlab jimonimiz bor. Xohlasin, xohlagan joyga albatta bora olinglar, orzularingizni amalga oshiringlar. Bir paytlar opam To'g'ayvoygul va pochcham Salim Rahimov 2013-yilda Gadavshinasini nishonlaganda havas qilgandim. Mana o'sha orzuyim, kichkina orzuyim, o'sha paytda orzu qilganman, esimdan chiqib ketgan, lekin Allohimga zakot berganimiz. Allohim esidan chiqmagan ekan, bizaga shunaqa pullar qilib yubordi. Nima bo'lib qo'ymoq kerak ekan bo'lmoqchi. Mana To'g'ayvoygul. Assalomu alaykum bolalarga. Bugun mana mazza, bugun mazza qilib nima deydi, Parijga yo'l oldik. Komandamiz bilan birga Shuhrat Navoiyni Gadavshinasiga qatnab kelamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli yigitlar. Farg'onadan mana Ispaniyada Mallorkada dam olyapmiz. Bizga bo'lgan Fransiyaga mana hozir bilet oldik. Lekin mana sizga to'g'ramalaring yana Ispaniya, Madrid, Mallorka, Fransiya, faqat Alizayda bor.
shoirlar ilhat Sağ olun. Sağ Завтрак Малёрка, да, обед Париж, да? Он там на меня... Повоскала, да, мне кажется.